Bir paytlar Anrini Irlandiyaga qo'li bilan gol urganini eslaysizlar. Maradonani to'g'irlab bergan. Galas urgan. Maradonani o'sha qo'li bilan gol urgani bor. Futbolda unaqa voqealar ko'p-ku, bir nohaqlik bilan g'alaba qozonib ketilgan voqealar. Shunaqalarning fonida Paulo Di Canio'ning qilgan ishi eng yuqori cho'qqida turaveradi, baribir. Baribir o'sha highlightsda aylanadi. O'zi Di Canio g'irt, bo'lmag'ur odam bo'lishi mumkin. U hayotida yomon ishlar ham qilgan bo'lishi mumkin, lekin bitta o'sha narsasi kadrga tushgani uchun Di Canio hammaga o'rnak o'laroq ko'rsatiladi. Endi yomon ishlar qilib bitta ehson bilan yubordim deb o'ylaydi-ku odamlar. Endi avvaling xor bo'lsa deydi-yu. O'shanga men so'ramoqchi bo'lgan narsa, futbolda har qanday maqsadni oqlaydimi, har qanaqa vosita. Mana siz birinchi Jamolga keting, shunaqa voqealarga o'zi sizda qanaqa munosabat bo'ladi? Yo'q, menda to'g'risi jirkanaman bunaqa voqealardan. Garchi u siz sevgan jamoa g'alabasi bo'lsa ham. Bu anaqa kayfiyatingizga baribir hammanikini har xil qabul qilasiz. Siz yaxshi ko'rgan jamoa yutqazayotgan bo'lsa, qanaqadir juda muhim o'yin bo'ladigan bo'lsa, qabul qilishingiz osonroq. Tuyulmaydi unaqa. Mana chetdan qarab turgan odamga tuyulgandek jirkanish tuyulmaydi ba'zida. Muhabbatga bog'liq. Lekin vaqt o'tgandan keyin, boshqa qilgandan keyin baribir ichingizdan aytasiz-da, o'sha noto'g'ri bo'lgan boshqa deb. O'shaning uchun juda muhim. Hamma, ayniqsa menimcha futbolda shart emas. Bu futbol baribir sport-ku endi. Bu vatan uchun, oila uchun jang maydoni emas, masalan, xiyla yoki boshqa yo'llar ham g'alaba uchun hamma narsa oqlanadi desangiz. Unaqa emas. O'shaning uchun futbolda to'g'ri bo'laverish kerak menimcha. Men bugun bitta postam yozdim. O'sha juda muhim. Taassurot juda muhimda. Ya'ni odamlarda, muxlislarda siz o'zingizdan qoldiradigan taassurot juda muhim. Masalan, shu kechagi voqea Marokashchi. Endi hammasi to'planib, uncha o'sha sochiq ular chorak finalda ham, yarim finalda ham qilishgan. Sochiq ovlash. Bekitib qo'yishgan. O'g'irlashdi endi birovning moli, birovning mulki, uning ichida o'qilganmi, o'qilmaganmi, kirna solinganmi, solinmaganmi, uning mulki, uni olib qo'yish, boshqa qilish yaxshimi? Endi mana shu taassurot qoldi-da. Yoki bo'lmasa, o'sha o'smirlarimizning jahon chempionatida ishtirok. Yana eng oxirgi taassurot juda muhim. O'sha hozir siz aytdingiz-ku, avvaling xor bo'lsa bo'lsin. Shu eng oxirgi taassurot juda. Masalan, o'sha o'smirlarimizning eng oxirgi taassurot Islom Ismoilovning yigitga bo'lgan muomalasi qoldi. Juda xunuk taassurot qoldi. Ko'p shunaqa bir hammada shunaqa anaqa bo'lib qoldiki, xuddi o'smirlarimiz jahon chempionatida qanaqadir pravalniy qatnashgandek-da. Aslida unaqa emas. Aslida biz kimga yutqazdik? Italiyaga yutqazdik, to'g'rimi? Masalan, kecha va anaqaga Xitoyga yutqazib, xotirjam qaytishyapti Osiyo chempionatdan. Va anaqadan yutqazyapmiz. Biz play-offda yutqazyapmiz. Guruhdan chiqdik. Ajoyib o'yinlar o'tkazgan. Bitta bosqichdan o'tdik play-off. Play-offdan ham bitta bosqichdan o'tdik. Lekin hozir uni hech kim eslamayapti-da. Natija men o'ylaymanki, o'sha islom xatosi bo'ldi. Hattoki bularga mukofot puli ham berish mumkin edi. To'g'ri, bittadan mashina bermasa ham, yigitlarga qanaqadir mukofot pullari ham berish mumkin edi. Chunki o'zi o'sha o'yinning oxiridagi o'sha islomning o'sha qilig'idangacha unaqa bu jamoa haqida hech kimda anaqa yo'q edi. Negativ fikr yo'q edi. Marokashda ham masalan kechagi qiliqlarni yutqazish mumkin, bunaqa yutqazib bo'lmaydi. Endi yana bo'l-bo'ylarda qilib yurgan ishi boshqa. Futbolchilarchi? Futbolchilar, bitta futbolchi kelib olib, sochiqning darvozabon oldida turib qiladigan ishing yo'qmi sening? Juda achinarlisi, xuddi shu yigitlar 22-yilda butun dunyoga o'sha yarim finalga chiqmasa ham butunlay boshqa taassurot qoldirganda, o'sha onalari bilan nishonlash, g'alabalar. Dunyoga butunlay boshqacha yuzni ko'rsatishgan, boshqacha formatni ko'rsatishgan, boshqa qilishganda endi mana qo'tiribdi-da. O'shaning uchun juda muhim bizning jamoa ham ko'p ehtimol endi baribir ming orzu qilsak ham-da, biz jahon chempion bo'la olmaymiz. Men ochiq aytayin, agar kimdir o'ylayotgan bo'lsanglar, yo'q. Men ham shu yarim final deb o'ylayapman. Patolog. Shuda jahon chempion bo'la olmaymiz. O'shaning uchun biz uchun juda muhim yaxshi taassurot qoldi. Millatimizni, davlatimizni umuman yaxshi taassurot qoldirish bu natijadan muhim.
Bilmayman nima qiladi. Mana yaponlar o'sha butun dunyoga dars berib ketdi-da, masalan o'sha o'tirgan joyini tozalab ketdi muxlislar. Yo bo'lmasa bironta yapon futbolchisining mana qaysi 98-yilda o'tgan asrdan beri jahon chempionatida qatnashadi. Bironta qo'pol sizni yodingizda qolgan qizil kartochkasi bormi? Yo'q. Yo boya kechagidaqa bir Ya Son Heung-minni bitta qizil kartochkasi bor, yig'lab, uzrni so'rab, bormi o'zlariga borib mana o'ldirib olaylik. U koreyalik. Yo'q, yaponlar. Ya Ko'rdingiz? bildim, yaqin ko'rdim. Juda zo'r taassurot Aksincha qoldiradi. tozalab ketishi bilan hammaga yuqtirishdi. Bizda yomon tarafi, eng yomon tarafi mana shu Marokash birinchi musulmon davlatlar orasida yaxshi taassurot qoldirganlardan biri edi-da. Arablarning boyagi g'irromliklari, boshqalari bir qanaqadir g'alati ishlar qiladi-yu. Shu paytgacha bir yaxshi taassurot qoldirdi. O'sha Marokash juda yaxshi taassurot qoldirdi. Bir paytlar endi Jazoir ham yaxshi taassurot qoldirgan ular o'yinlari bilan 98-yil jahon chempionatida. Mustafa Hojilar 2014da ham. Yo, Senegal o'zi ham 2002 edi Mustafa Hoji. Marokash Marokash. 98. Marokashmidi 98 Jazoir emas edi. Yo'q, Marokash. Qisqasi yaxshi edi. Endi baribir kechagi va birinchi marta bunaqa Afrika qit'asiga bunaqa qiziqish bilan qarashayotgan paytda butun dunyo mayli endi. Bu ham lekin yana ham qiziqish orttirib yubordi. Uni ustiga Hakimiy qilgan ishni ham ko'rdinglar. Shu orada kelib sochiqqa olib qo'yib. Afrika qit'aning eng yaxshi eng yaxshi futbolchisi qit'aning. Jahonning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Shunchalik maydalash nima qilasan, ey? Bitta qizni aldab butun boyligini onasiga hisobga o'tkazib qo'ygan Ashraf Hakimi. Nima qizni aldiydi? Qiz buni aldamoqchi bo'lganda bu ayol chiqib qolibdi-da. Shuni aytaman endi. Keyin o'rtadan bo'lish kerak-ku. Qanaqadir. Uni 10 mingni bo'lishganda-ki. Qanaqadir sochiq edi, maynavozchilikda. Endi uni kindalab qo'yadimi, bilmayman. Nima qilgan taqdirda endi dahshatda endi. Sabablari o'ta kulgili. Xayrli aka, sizga o'tishdan avval Jamol akam qarshi savolim bor. Boya to'g'ri aytdingiz. Qanaqa qarashga bog'liq dedingiz. Masalan, siz sevgan jamoaga boshqacharoq, haqiqatda yumshoqroq qaraysiz bu masalada. Ammo to'g'ringizda haqiqatni o'rtada turib aytayotgan odam bo'lsa qabul qilasizmi? Yo, bu vaqt talab qiladi. Bir ertaga mana kecha o'sha bo'lbo'ylar ham bor, o'sha qiliqni qilib yurgan, o'sha Ashraf ham bir kun hattoki bir oydan keyin afsus chekishi mumkin. Siz o'sha vaziyatda sizning ruhiy holatingiz qanaqa bo'ladi? Sizga nima muhim bo'lib turgan payti? Masalan, kecha Marokashliklarga hozirgacha bunaqa tuyulmayapti. Bir oydan keyin, 6 oydan keyin xuddi shu videolarni ko'rib qolsa, uyalib qolish mumkin. Ba'zida o'zi hammamizda ham bo'ladi-yu. Masalan, endi menda bo'ladi. Sizlarda bilmadim. Men hamma uchun javob bermayman. Ba'zida bir xil qiliq qilasan, o'sha payt ikkilanasan, lekin vaqt o'tgandan keyin aniq pushaymaysan o'sha ishingga. Nafs qilib o'tirasan. Masalan, xuddi kecha rekka chiqib ketganda. Kecha to'g'risida kecha masalan Marokashning o'rniga O'zbekiston o'ynayotgan payt, o'sha payt g'alaba bizga bir boyagi bizning Xo'jakbar Alijonov penaltidan gol ura olmay qoldi bir bola. U payt balkim bu narsalar anaqadir endi. O'sha payt boshqa tuyg'u bosib ketdi. O'sha sochuvni menga ot deb turgan bo'lishdan lekin bir kun o'tib baribir bu narsalar noto'g'riligini vijdoni bor odam o'ylaydi baribir. Masalan, o'zimiz jamoalar ham masalan o'sha sal g'irrom o'ynasa ham, masalan, g'alabani vaqt cho'zib yuborsa ham bor-ku, mana stadionlarda ham ko'p ko'rganimda g'alaba qozonib tursak, bolalar yotib olsa, o'zimiz bolalar, to'g'ri, yot, battar bo'lsin deb o'zimizlar ham baqirganmiz. Lekin o'yin tugagandan televizorda qayta ko'rsangiz, deysiz-da masalan. Shuning uchun to'g'ri yo'lda bo'laverish kerak baribir. Sizni fikringizcha har qanaqa vosita oqlamaydi. Sportda adolat bormi o'zi yo'qmi? Futbolda. Sport ham, futbol ham hayotga o'xshaydi. Hayotda ham har doim adolat yo'q. Xo'p, mashhur Evreboy voqeasiga nima degan bo'lardingiz? Endi baribir endi u yerda var yo'q edi. Masalan, var bo'lganda u butunlay tarix o'zgacha yozilishi mumkin. Yo'q, o'shani ham masalan siz qoralaysizmi? Yaxshi ish bo'lmagan deb bilasizmi? Yaxshi ish bo'lmagan. Futbol tarixidagi o'sha futbolning eng qora kunlaridan, qora tarixidan bittasida o'sha o'yin ham. Ya'ni kirgan Maradonani qo'li ham, Anrini ham, boshqalar ham. Faqat masalan qarang, mana borda baribir shaxslarga qaraladi. Masalan, Maradonaning golini
shedevr deyishadi birovlar. Juda ko'pchilik. Hattoki mayli bu yerda uni sababi ham 5 daqiqadan keyin butun maydonni argentinalik aldab urgani uchun. argentinaliklardan tashqarilar ham ko'pchilik aytadi, masalan, to'g'rimi? Unaqa qabul qilmaydi. Lekin Anrining qo'li bilan to'g'rilab olganligiga butunlay boshqacha munosabat. Yo bo'lmasa siymodan kelib chiqilgandir. Yo bo'lmasa o'sha Tevfik Bahromovning ham anaqasi xatosi aslida. Lekin butun bir futbol vatani chempion bo'lgan yagona o'sha xatoning evaziga. Tevfik Bahromov nomida Bakuda stadion bor. Endi bitta o'sha xatosi, lekin o'zi yaxshi hakam bo'lganda Tevfik Bahromov. Endi baribir nima bilan mashhur bo'lgan qolgan shu ishi bilan lekin. Shu bilan bo'lyapti-da. Endi ko'p-ku bunaqa voqealar. Va o'zimizda Bahrayn voqeasi, jahon chempionatidagi. Chiqa olmaganmiz saralashdagi. Unaqa voqealar ko'p haqiqatan futbolda. Xayrli aka, siz endi farqi hozir siz hamma narsani aralashtirib yuborasiz hozir. Xo'p. Misol uchun Evroliga voqeasida Barselonani yoki Chelseani aybi yo'q. Yo'q, u yerda hakam. Ya'ni hakam o'zinikida. Bunda Brahim Diaz yuribdi. Brahim unaqa qilmadi-ku, o'sha hozir aytganingizdek Hakimiy futbolchilar ham qatnashishi bu boshqacharoq uyatli holat. Men aytmoqchimanki, o'zi umumlashtirdim. Umum maqsad vositani oqlaydimi demoqchiman. Mana misol uchun men Jiddada o'yin ko'rib o'tiribman, Realchilar ichida o'tiribman. Chiqdik. Ben chiqib ketdim, taqdirlash marosimidan oldin chiqib ketdim, chunki bittasini tez kuzatib olish kerak edi-da. Bizdan keyin qolganlar bor-ku, chiqqandan keyin men bilmadim Mbappeni haligi gapirib tashlaganini. Shuni qoralab chiqdi Realchilar. Ya'ni boshidagi taassurot yutqizgan, alam qilib turibdi, boshqa qilib turibdi, uni oyog'iga tepishdi. Sal oqlaydigan narsa bor-da. Mbappe endi tushib jarohatda o'sha oyog'ini bilib turib, oyog'i bilan uchib kelib urdi endi. De Jong. Mbappeni tushunsa bo'ladi-yu deb yotibdi-da. Mardmisan, chida turdi o'sha yerda deb turib yomonlab chiqdi ikkita Realchi. Ya'ni ba'zan bo'ladi, bu o'ta shunday baho beriladi boshda. Ya'ni uni ertasiga Jamol aytganda ko'rib o'tirish ham kerak-ku, yaxshi emas deb darhol aniq qilasiz. Yo, o'zi o'sha paytda olqishlayotgan paytingizda bir qayerinizdadir o'tadi nima? Anaqa bo'lib turadi, noto'g'ri yo'q deb. Men o'shani eshitdim-da, keyin videolarda ko'rdim. Bu narsa chiqib ketib bo'luvdim-da. Haqiqatan o'yna jahonda hamma mendan oldin ko'rgan bo'lish mumkin. Men tashqarisiga chiqib qo'yganligim uchun ko'rmadim. Va endi voqeani bilmaganim uchun ikki xil talqini chiqdi-ku. Bu yoqda birinchi Real tomoni anaqa edi dedi. Yo'q, o'tib turinglar deyilgan. Aslida keyin bu yoqda videolar hamma narsani tushuntirib tashladi. Aslida murabbiyga aytgan bo'lgan. Murabbiy kelgan, xafa bo'lib boshida ekan. Xullas aytmoqchi bo'lganim, voqealar har xil, lekin Marokashga butun bir xalqki bo'ldi, yomon tomon. Butun stadionda o'tirib, politsiyalar bilan birga bir chiqib, ana urush ko'rdingizmi? Bitta odam o'tirib politsiya chekiryapti, olib chiqib tashlayapti, sochuv voqeasi, hamma joy sochuvni olayotgan paytda darvozabon qochlaring deb hujum bo'lib yotdi. Juda tiniq, aniq irqchilik qilyapti-da. Bu yaxshi emas. Millatchilik. Yo'q, irqchilik ham bo'ldimi? Ma'niga qarab qilishdi. Lekin meni erkak misol erkak bo'lish kerak chiqlaring degan-ku. Aslanov ham yozdi-ku. Ikki xil munosabat, ikki xil murabbiyga e'tiroz dedi-yu. Bunda murabbiyni chaqirdi va chiqib turib tarixga kirdi-da, bar Senegal chiroyli chiqib ketdi. Bu yog'iga men barsan sharhlab o'tirdim. Ishonasiz, shuni sharhlayapman. Hamma shu kommentariyada bo'lib yotibdi. Men Telegram ochib qo'yganman, qizib yotdi. Bu o'yin qiziq bo'lmay qoldi, lekin Sociedad o'sha payt 10 minut, 15 minut dahshat o'ynayordi-da. Birdan qarshi hujumlar bilan yoki pressing bilan bu yoqqa qarayapman va ichimda o'ylayapmanki, qachon Senegal uradi deyman. Shunaqaki, ya'ni taqdirlar orqasidan ketasiz, aniq biladigan narsangiz bo'ladi-ku. Haligi esdami, Jamol yo'q edi unda bu dasturda. Babayanni terma jamoasida orada Koreya bilan Xitoy bilan o'yin bo'lgan-ku. O'sha ikkita o'yingacha uzoq bir 3 oymi 4 oy sukunat bo'lgan-ku. Har doim mana shu yerda ketib turib Sanjar ham bor edi. Har doim nega o'rtoqlik o'yini yo'q, mana shunaqa gapirilardi, boshqa murabbiyga topshirish kerak. Ular hali bilib boraverasiz-ku. Bilib boraverib, tars etib 1-0, 0-1, 0-0 bilan tugab qolganmiz. Aniq biladigan narsangiz bilan tugashi. Bunda shunaqa narsaki, bo'ldi. Buncha voqeadan keyin Senegal uradi. Aniq ham tomon bo'ldi Marokash.
Bu baribir Diasga hammaga o'tdi. Bu juda yomon bo'ladida. Men shu narsani anaqadan deb o'ylayman bobur. 50 yil bo'pti-yu bular. 76-yil oxirgi marta bo'lgan ekan. Uyida bo'lib turibdi Marokashda. Nima qilib bo'lsa bo'ladi degan atrofni futbolchilarga yedirib tashlashini hisobiga ham bo'ladi. Biz safarlarga borgan yoshdagi bosim o'tkazmasligimiz kerak. Hali vatanparvarlik yana bir narsalar qaytanga teskari o'ynaveradigan joyi bor-ku, futbolchi futboldan tashqari narsalar ko'p gapirilgani hisobiga chiqib yoshlarda ko'p bo'lgan, olimpiadalarga chiqa olmaganimizda. Bularda ham shu narsa bo'ldimi deb o'ylayman. Hali yutmasa tamom bo'ladi degan narsa. Endi o'zini uyida. Keyin Ibrahim anaqasi ataylab qilmadim biroq. Yo'q, ataylab qilish mumkin emas. Men ham ataylab o'zimcha ko'rmaganimni yozdim, lekin stadionda ataylab qilish. Lekin Bobur, men bitta narsani tushundimki, keyin tugadi. Tugagandan keyin men Ibrahimni o'rniga o'zim qo'yib ko'rdim-da. Tasavvur qiling, butun komandalar, futbolchilar hali Senegal bilan ovoradi, u penaltini o'ylab turibdi 15 minut. Bu dahshatda. Bu tepishi bor-ku, bekorga Badjoga qiyoslanmayapti-da. O'sha Badjo ham o'zining intervyusida aytgan, 80 xil variant bitta paytda kelganmi ham degan. Bo'ldi, oxiri hech narsa qolmaganda, hali bu dahshat bo'ladi. Bo'lmasa bu hozir uzr gapingiz bo'ldim. Ibrahim Diaz juda qiynaldi haqiqatan. 15 minut bo'lib qoldi-da, tushunasizmi? Mana bu 24-yilgi Real Manchester City'ni penaltilar seriyasida o'tganda qanaqa David Silva yarim final yo'q, chorak final edi, to'g'rimi? Modric osmonga tegib bordi to'pni. To'p u kelguncha Silva kutib qoldi azgina. O'shanga Silva bo'lmasa oldinda edi hisob bo'yicha. Modric ura olmagan anaqani. Silva o'shanda qo'shqondan chiqib qoldi. O'sha azgina muddat 30 soniyadir boshqadir o'sha to'pni kutib qolganligi. Chunki bu unaqa paytda bu hal qiladi-da. Bu boyagi jismoniyatingiz emas. Ruhiyat hal qiladi. Penaltilar seriyasida bittagina foydalanish mumkin. Dias kecha menimcha o'sha shaxmat taxtasida nechta anaqa bo'lsa, yurish, shuni hammasini o'ylab chiqdi menimcha-da. Oxir hammasidan voz kechib, shuncha variant qilib, oxir hech o'ylamaganini qildi. Umuman tepishdan oldin 15 daqiqa kallasiga kelmagan narsani. Va darvozabon aynan shu zarbani bilmaydi deb o'yladi. Yo'q, Panenka bor-ku, o'zini xotirjam ko'rsatish hisoblanadi. Shu bilan to'xtadi menimcha. O'zida bor, bu ham o'tgan baribir. Shu tepaman deb turib va oxir shokka tushib, nima qilish bilmay yo'llab olgan. Uzoqroq turar ekansiz. Bizda hozir. Bo'ldi. Davom ettiramiz. Shu Ibrahimga oson bo'lmadi. Xo'p, endi bu o'z jamoasi yanada tushgan ahvolda. Hozir buni qanaqa o'tamiz deyapti, Real kanallar bor-ku. O'zi bizda ishda yaxshi emas, murabbiy almashib, Arbeloga qolganda buni nima deymiz endi deya. O'zi kimni o'tadi deb. Yo'q, xo'p, umuman olganda mana kechagi o'yindan tashqari baribir muxlisimiz-ku hammamiz. Keyin yana bitta narsa bo'lgan. Nimaga Senegal chiqib ketdi bilasizmi? Xo'p. Men buni bildim. O'zi oldingi o'yinlarda ham bir ikkitalarni ko'rib yurdim. Hakamlik, ya'ni mayda epizodlarda penalti bermaslikda, penalti qo'yishda shunaqa narsalarda bor-ku, Marokashga ham bosgan. Ha. Va saldan oldin gol ham urgan, mayli, o'ta qo'pollik bo'lgan. O'zi qoidalarda hakamlarning xatosi yo'q, lekin Senegal shuncha yetilib kelgan narsa uchun chiqib ketdi. Va unda hali povut bor edi, ruscha aytganda bor-ku. Asoschisi o'zi Marokash qilib bergandi. Marokash atrofidagilar qilib bergan vaziyatda ham menimcha fol yo'q edi. Baribir sal bor edi. Hatto penalti ham bor edi, lekin itarvorda deydi. Hakamlar bermaydi-da. Bitta narsa 100% men ham aminman. Xuddi shu 95-daqiqada bu yo'q bermasdi. Xuddi shu qoida buzarlik bo'lganda bermasdi. Shuni bilib turgani uchun, shuncha voqealar bo'lib kelgani uchun tepada Marokash uyda o'ynayotganligi uchun nima qilib bo'lsa ham bular, qanaqa yo'l bilan bo'lsa chempion bo'lamiz deyotganligi uchun Senegal chiqib ketdi. Senegal uchun ham yaxshi bir sharoit qilib berdi-da ular. Va bu Ibrahim Dias o'ldirdi. Bu yana fuqarolikni o'zgartirayotgan ekan, yana bitta terma jamoalar. Xo'p, ketgan edi. Hozir aytmoqchi bo'lgan fikrimni davom ettiraman. Hammamiz muxlismiz baribir. Hozir Jamolga ham aytganlaridek, rostdan ham u yoki bu nohaqlikka turlicha qaraymiz. O'zimizga yaqin jamoa bo'lsa, xursand ham bo'lib qo'yamiz. Rostdan ham shunaqa fikr bor-da. 10 yildan keyin bu voqealar unut bo'ladi-da. Shunda Wikipediyani ochsangiz kubok turgan bo'ladi jamoangiz to'g'risida.
biror sovrin turgan bo'ladi. U voqeani eslasa bir 50-60 nafar odam eslatishi mumkin. Yoshi o'tib ketganlar, boshqalarda. Ko'rganda eslatib yuraverishadi. Kalendar bo'lib ketadi. Bir kun unutib bo'ladi. Lekin haligi borku Real muxlislarining gapi, zato 14 ta kubok deb turishadi-yu, 15 ta. 15 ta bo'lgan. Shunaqaga o'xshagan narsa-da. Zato bizda bor deydi. Javob. Endi ayniqsa milliy jamoalarda qilmaslik kerak. Yo, lekin karma degan narsa bor-da. Masalan, o'sha Fransiya aytib o'tgan Anri. Borgan jahon chempionati rasvos chiqib ketgan. Butun jamoa. Lekin Maradonaniki nima uchun tanqid qilinmaydi? Men shuni aytib ketay. Maradona keyin butun maydonni asrning eng chiroyli golini urganda ovozini o'chirgan. Bitta o'zi urgandan keyin nima deya olasiz? Undan sal oldin qo'l bilan urdi, nima bo'libdi? Hozir inglizlarni o'zi ham maqtab o'tirishadi. O'sha maydonni hech kim to'pni to'xtata olmaganda, Linekerlar maqtaganda ko'rsatuvdi. U shu joyda bu dala bo'lgan Meksikaga tasodifan berib qo'yishgan 16 yildan keyin. O'sha joyda qilganligi uchun bu voqeani bilishadi, davomidan keladigan holatlar ham bor. Anrinikida davomidan hech narsa yo'qdi, o'sha bilan tarz tugab qo'ygan o'yin. Winnie Gentleman degan keyin. Shunaqa. Onni Gentleman. O'zi ham o'ylab bir siqilsa kerak-a? Unda. Misol uchun mana shunaqa voqealarning toifasiga endi o'xshash voqea. Marakmal aka rahmatli bitta maqolalarda yozganlar. Hasan Ali ota bo'lardilar-ku. Shuni men tortishganman-da. Chempion yozganlar, vatan uchun Anri to'g'ri ish qilgan Zidandan. Ha, eslayman. Maqolani. Zidan kalla qo'ygan, o'zining shaxsiyati uchun boshqa yo'q deganman-da. Hozir shu motivatsiyani aytmoqchi edim. Shaxsiyat u joyda misol uchun Zidanni haligacha hech kim Fransiya ayblamaydi. Ayblasa, terma jamoaga bosh murabbiylik kutmaydi, boshqa qilmaydi. Hech kim ayblamaydi Italiyalardan boshqa. Chunki undan oldingi voqealar bor. Hech qachon qilmagan shu ishni, qilmay kelgan bo'lgan, baribir finallarni yutgan bola bo'lgan va oxirgi daqiqalarda bo'lgan, to'g'ri qiyin ahvolga tashab ketgandir boshqa. Lekin penaltilar seriyasida Zidan bo'lsa ham yutqizishi mumkin edi. Bunda voqea Buffon edi darvoza. Ya'ni siz Zidanni ishini oqlamagansiz. Yo'q, men qoralamaganman. Ya'ni uni alohida ko'rish kerak, boshqa qilish kerak. O'zi Marakmal aka ham qoralamaganlar-ku maqolada. Yo'q, qoralagan. Teskarisi Anrini ishini vatan uchun qildi degan. Nima bo'libdi deganlar. Terma jamoa uchun deb turib, Anriniki to'g'ri, Zidanniki noto'g'ri deganlar. Chunki bu shaxsiyat chiroyli topilma bo'lgan, buni fikr sifatida to'g'ri eshitasiz, deysiz, yangicharoq gap bo'ladi, lekin umumiy olganingizda Anriniki keyin nima bilan tugagani, keyini ham bordi. Hech narsa bermagani, Irlandiyadan uzr so'rashgani, hamma uzr so'rayotgan-ku. U yerda eng daqiq bir narsa bor-ku, masalan, Anrini singlisini hech kim haqorat qilmaganda. Zidan eng to'g'ri yo'lni tutgan o'sha yerda. Yo'q, men ham to'g'ri emas. Bu shaxsiyat va shaxs uchun, o'zi uchun harakat qilgan yomon narsani bo'lsa ham, Anri yomon narsani vatan uchun. Tushundimmi? Zidan to'g'ri qilgan demoqchiman-da. O'sha shaxsiyatini o'sha naqadan ustun qo'ygani to'g'ri demoqchiman. Jasadda ag'darib o'rgani katta voqeada. Ha, u jasad o'zi. Bu mag'rur jasad-da. Uni ag'darib qaytib turmaydigan qilish kerak edi. Sal yumshoqroq munosabatda bo'lgan.